Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Bizlarga do'stlar bo'lsa basmi, Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Hammalarga xayrli tong, xayrli kunlar. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Yengillik bor. Baho beringlarchi. Zo'r zo'r narsalar kelgan. Sifatlari. Boss. Quyumi bo'z. Bular lyuks tovar bu. Materiallari umuman gap bo'lishi mumkin emas. Sifatda kuchlilari mana shular bo'ladi. Mana qarang, shamolni nomi bundoq bo'lsa mana. Shamol bilan, tepada shamol bo'lyapti, o'zi tankillaydi. Ranglari ham zo'r zo'r. Trend ranglar. Libo rangi zo'r tushadigan rang bu. Boz, jigar rang. Lekin bori o'rtoqlar sifati umuman zo'r ekan. Yoqalarini qarasanglar, chotki qilingan, to'g'ri burchak. Endi biz hali har kuni shuni ichida yurgandan keyin hali yengillik kelsa, lekin rostdan ham yengillik deymiz-da. Yangi materiallar, modellari ham yangi, mana bulari ham yangicha quyilgan. Zamoklari ham yangi bo'ladi. Lekin zo'r sifat. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Sizlar Abu Saxiy Center, 2-etaj B20, Fiorenti Milano do'koni. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin, salomat bo'linglar, omadinglarni bersin hamisha. Kelaverasizlar.